Xo'p, azizlar obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan oqi rangda. Xo'p, azizlar obunachilar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangda. Dehqonchilik bu, aka? Dehqonchilik mashina bo'ldi. Xo'p, ikkinchi qismga xudo xolisa olyapmiz mana stalnoy. $1000 puli borga 1-2 oyga variantga qilib bera olasiz. Bo'ldi. 2000 dan o'tib beriladi naqd puliga. Ha, variantga ham chiqib yuboradimi? Variantga 1200-1300 qolgan variant. 1000chi. Bank ham qo'yiladi. Kelishilgan holatda bank ham qilib beriladi. Assalomu alaykum azizlar, siz vatandoshlar, bu qismga hamyon bo'lib qilib olishga harakat qildik. Videoda ko'rasizlar, xudo xolasa dehqonlardan arzon narxlarda qilib olishga harakat qildik. Qo'qon mashina bozoridan. Sağ bo'linglar. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p, azizlar obunachilar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangda. Dehqonchilik bu, aka? Dehqonchilik mashina bo'ldi. Xo'p, ikkinchi qismga xudo xolisa olyapmiz mana stalnoy rangda. Balonlari kepibdi, aka, bir yangilab olsa. Bularda mashina dehqonchilik mana holati. Balonni bitta yangilab, motori qanaqa buni? Yaxshi. Yaxshi? Kiraska nech foiz bunda? 50% bor, 50%. Old arqalari butun, 50% kiraska old arqalari butun. Gazi bor-a? Gazi bor, metalli bor. Nechtalik? 30talik? 40talik. Temirmi skoch? Temir, temir. Temir. Chotlari mana ko'rib turibsizlar, motorda rasvoti yo'q deyishdi mana. Stalnoy rangda belkasi 2003-yil ekan mashina. Xo'p. Balonlarni ko'rsatdik. Ichki holatiga keladigan bo'lsak, ichki holati nilonim chexollar qilingan. Karobka 5 talik, ha? 5 talik. Xo'p, yurgani 400 mingmi? Karobka 5 talik. 400 ming yurgan. 400 ming yurgan. Xo'p, 5 talik karobka, magnitofon aytyapti mana. Stokalari mana choklari. Dehqonchilikda mashina kelishtirib berishadi xudo xolisa. Mashinani o'zi bitta yuvib turib, shu to'rtta balon bilan chiroyli bo'lib qolar ekan xudo xolisa. Ichiga bir chexolni taqsa, u chexol yaxshi ekan. Ko'zinnigidiki. Xo'p, orqadan ko'rinishlari mana. Bagajni bir ko'rsataylikmi? Alo. Xo'p, orqadan ko'rinishlari do'stlar mana. Ko'rib turibsizlar. 40 talik ya bu. Bugina taylari shunki ekan. Mashina dehqonchilik. Bay qilib olsaydik. Kalonkalari bor ekan-a? Narxi nechi pul aka buni? 23 million deyapmiz narxini. 23 million kami bor, kelishtirib beriladi xudo xolasa. Mashina dehqonchilik. Telefon, bermaganingiz qancha narxga? 18 ga berganmiz. 18 ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Variantga bo'lib berishga? Yo'q, faqat naqdga. Faqat naqd. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 815. 815. 23. 23. 92. 92 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qo'qon mashina bozoridan kelishtirib, xudo xolasa berishadi dehqonchilik mashina. Pultlari bormi mashinani? Yo'q, pulti yo'q. Pulti yo'q, sog' bo'linglar aka. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan oqi rangda. Motor xadovoylari joyida deyishdi, old arqalari butun xudo xolasa.
Xo'p, do'stlar, hozir motor holatiga keladigan bo'lsak, mashina variantga chiqadi. 1000 dollar puli borga hozir kelishamiz, xudo xolasa. Akkumulyator holati. Xo'p, detallari mana. Motorda rasxoti yo'q, 99-yilda ishlab chiqarilgan. Ha, mash tomonda. Xo'p, o'ziniki detal. Bo'ldi. Kraskasi bor. Bo'ldi, balonlari. 1000 dollar puli borga qanchaga beramiz aka? Bo'ldi. Eshik holati ko'rib turibsizlar. Chexol, polik, 5 tali karobka. 552 ming yurgan. Xo'p, ichlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, bagajlarni bir ko'rsatib beraman aka. Obunachilar Qo'qonga kelamiz deyishyapti-da, Qo'qonda arzon ekan deyapti. Faqat variantga Qo'qonga beriladi-da. Ha, variantga faqat Qo'qonga. Boshqa viloyatdan telefon qilmaysiz. Bo'ldi. Variant so'ra. Naqdga necha pulga beramiz endi buni? Agar bir Surxondaryodan, Qashqadaryodan kelib qolsa? 2. 2 ga. Tushib berasiz. Bo'ldi. 1000 dollar puli borga 1-2 oyga variantga qilib berasiz. Bo'ldi. Generalniy davrimiz beriladi. Telefon raqamimiz bunga 90 90lik ishlab chiqariladigan 308 10 70 raqamlarga telefon qila olasizlar. 1000 dollar puli borga variantga ham chiqaradi do'stlar. Kelishtirib berishadi akalarimiz. 20% kirasiyasi bor. Ichiga o'tmagan. Bo'ldi. Kablok ishlab chiqaradi. Xo'p, azob obunachilar 2000-yilda ishlab chiqarilgan pultlari bor ekan aka. Pultlari bor. Ha, mashina dehqonchilikmisiz? Dehqonchilik mashina, bardavoy rangda, balonlari yaxshi. Akan, nomini. Kraskasi necha foiz bundan? Kraskasi. Bilmayman. Bu old orqalari butun mahal. Hali yo'q. Dehqonchilik mashina, yurishtirishlari yaxshi, ha? 201 qildi, bermadim hozir. 201 qilishdi. Bermadingiz. Bo'ldi. Xo'p, motori daraxt o'ti yo'q. Old orqalari butun. Germetikasi turibdi, 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bardavoy rangda. Xo'p, polichexol qilingan. Akkumulyator holati mana, salafonlarda turibdi. Xo'p, karobka 5 talik. Karobka 5 talik. Balonlar yaxshi. Balonlari yaxshi, ichlari ham yaxshi ekan. Pioner nima? Xo'p, Pioner magnitofon kalonkalari bormi? Kalonkasi oldida xolos. Ha, oldida, orqasida yo'q. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Ha, xo'p, polik, chekhol, nilolam, barbar. Choklarini mana ko'rsatib boramiz. Dehqonchilik mashina 551 ming yurgan. Magnitofon bor. Pultlarigacha bor ekan. Pultlarigacha bor mana. Chekhol, nilolam, polik qilingan. Orqasi mashinalar. Pult ochiladi arqa. Asha zo'r bo'libdi. Zo'r bo'libdi. Xo'p. Arqasini ochaymi? Aytdim, ha, bir oching, ko'rsataylik. Xo'p, arqadan ko'rinishlar mana pultga ochilar ekan do'stlar. Gap yo'q lekin. Zapaslari bor, qozonlari yaxshi turibdi, xudo xolasa. Xo'p. Narxi nech pul buni? 2-3 bo'lsa beraman, 201 qildi. Ha, 2-3 bo'lsa berasiz. 201 qilishdi. 201 ga qo'shilsa yuradi, xudo xolasa. Generalniy davrimiz beriladimi? Beriladi, xudo xolasa. A, variantga bo'lib berishga? Yo'q, variantga yo'q. Faqat naqd. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik. 209. 309. 305.
3569 raqamlariga telefon qila olasizlar. Qo'qon mashina bozoridan kelishtirib, xudo xolasa berishadi o'zlarining nomida. Bog'dodga mashina? Bog'dod tuman. Qo'shtirganman. Bo'ldi aka, bozoringizni bersang, xudo xolasa telefon qilishadi. Xo'p, azob obunachilar 2003-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi tikuvimiz. Sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Xo'p. Kiraskasi nech foiz buni aka? 15-20. 15-20 foiz bor. Kiras ichiga o'tmagani? Yo'q. Motorlari, hadovoylari yaxshimi, xudo xolasa? Tinch. Xo'p, ichki holatga keladigan bo'lsak, karobka 5 talik dur. 4 talik. Ha, 4 talik karobka. Stokalari yaxshi, chexolli lolim poliylar qilingan. Eshik holati mana ko'rib turibsizlar. Chokilari mana. Xo'p, yurgani 631 ming yurgan. Magnitofon bor, karobka 4 talik. Motor hadovoylari tinch deyishdi. 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Detallari o'ziniki. Xo'p, akkumulyator yangi. Xo'p, balonlarni ko'rsatdik. Arqa salon qismi. Stokalar yaxshi. Bugunda aka jinni o'ylab ko'raman. Mana beriladi. Mana beriladi. Zapaskalari turibdi, qozonlari. Hisobingiz bo'lsa-ga, qaydigan bo'lsa 1.5 lik hisobini qo'ying, qolganini mayli 1-2 ga bersin, yordam qilib. Qanday pul buni aka? 2.5 ozgina tushib beramiz. 2.5 kami bor, kelishtirib berasiz. Xo'p, generalni davernis beriladi, ha? Beramiz. O'zim nomimda general davernis, yana keyin qilib beraveraman. Qilib beriladi. Ha. Ha, variantga bo'lib berishgan. Variant 1.5 bo'lsa qolganiga bo'lishaveramiz. 1.5 ming puli borga 1-2 oyga kelishilgan holatda qilib beriladi. Mashinani yurish turishi yaxshi bo'ladi. Yaxshi, zo'r, motor zo'r. Motor nima? Davron. Ha, bermaganingiz naqdga necha pul? 21.5 ga bermadim. 21.5 ga bermadingiz, qo'shilsa, xudo xolasa ketadi. Naqdga bermadingizmi variantga? Naqdga. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Telefon raqamingizni aytdingiz? 99 991 991 0836 0836 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersak. Xo'p, aziz obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar mana. Qo'qondan oq rangda. Dehqonchilik bu aka. Dehqonchilik o'z nomimizda. Kiraskasi nech foiz buning? 30%. 30% kiraska. Oldi orqalari qanaqa, yaxshimi? Ha, yaxshi hadovoylar bo'lgan. Hadovoylari bo'lgan. Motor yangi qilindimi? Ha. Bo'ldi. Xo'p, mashina dehqonchilik, balonlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Balonni ham almashtirib olsa yaxshi bo'lar ekan. Xo'p, dehqonchilik mashina 98-yil. Ko'rsatdik. Karobka 4 talik, 5 talik. 5 talik karobka, eshik holati. Xo'p, nilonim chexol qilingan, rul holati mana. Ichlari mana. Xo'p, 354 ming yurgan, magnitofonlari bor. Karobka 5 talik. Chexol nilonim qilingan. Bagajni bir ko'rsatib qo'yaylik aka. Xo'p, mana chokilari. Zapaska turibdi, qozonlari mana ko'rib turibsizlar.
Narxi necha pul bilan aka? 2200 kami bor. Bermaganingiz naqdga bo'lmadimi hali? Yo'q, hali naqd. Birinchi bozor. Xo'p, bir 16 ning atrofida ketib qoladi. Yo'q, 18 atrofida. 18 ning atrofida mo'jalis. Telefon qilish og'irsin, xudo xolasa. 2200 kami bor dedingizmi? Kelishtirib berasiz variantga? Yo, variant yo'q, naqd. Faqat naqdga generalni da vermiz beriladi o'zining nomingizda. Telefon raqamingiz 90. 90lik 850. 850. 23-26 raqamlariga telefon qila olasizlar. Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa kelishtirib berishadi dehqonchilik mashina. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, azobunachilar 98-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagisi mana ko'rib turibsizlar, ikkinchi qismga xudo xolasa. Xo'p, balonlari holati. Kirillar, turalasini o'rtasiz. Bo'ldi aka. Kraska necha foiz edi bunda? Kraskasi bor ustida. Ustida bor. Ha. Ichiga o'tgan, o'tgan. Suvlari butun. Bu germetik o'ziniki bo'lsa kerak, ha? Zavodskoy. Radiator yangi-ku, ha, aka? Yangi radiator. Akkumulyator ham qopda, Jigulinikidan. Ha, yoraveradi. Ha, umuman o'tirib qolmaydi. Bo'ldi. Xo'p, dokumentalni propanlari bor. Propan gazlar bilan. Propan gazlari bilan. Zapaskan 13. Bo'ldi. Mashinaning holati yaxshi. Balonlari yangi, orqasi ochilmaydi. I propani bor. Mana kaltesdan chiqib qopdi-da, qaniki alohida. Ha. Ishlab qo'ygan. Xo'p, ichlari mana liliolum chekurlar qilingan. Xo'p, choklari mana pistonlari joyida turibdi, xudo xolasa. Xo'p. 959000 yurgan magnitofonlari bor, korobka. Korobka nechtali? Korobka 4-tali. 4-tali korobka, ichlari yaxshi. Mashina yaxshi, xudo xolasa. Arqadan ko'rinishlari tonirovkalar qilinibdi mashina. Aka, bunisi nech pul endi narxi? 2000'dan o'tib beriladi naqd puliga. Ha, variantga ham chiqaradimi? Variantga 1200-1300 ni bersa qolgan variantga. 1000chi. 1000ga ham qilib beriladi. Bank ham qilib beriladi. Kelishilgan holatda bank ham qilib beriladi. Bank ham qilib beriladi. 1000 puli borga do'stlar, bank variant qilib beriladi. Qanchagacha variant? Variant shu 1-2 oyga qilib beriladi. 1-2 oyga qilib beriladi, xudo xolasa. Bank qilinadigan bo'lsa 10 milliongacha pul beradi tekoyga o'zimiz. Bo'ldi. Beramiz 700 ming rasxati bor. Bo'laveradi aka. Telefon raqam 91lik. 91lik 324 324 5514. 5514. A variantga faqat Qo'qongami yo boshqa joylarga? Viloyat bo'yicha. Ha, Farg'ona viloyati bo'yicha chiqaradi. Telefoningiz aytdik-a? Ha, bunisi yili nechchi? 97. Xo'p, 97-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, sizlarga chiroyli qilib ko'rsatamiz mashinaning holatini. Motor hadavoylari yaxshimi aka? Yaxshi, zo'r. Bir javob ko'rsatib qo'yaylik. Motor javobga kerak, pilos. Bo'ldi aka. Ammo talashib qolmasin. Bo'ldi. Talashib qolmasin-da. Ochingiz bilan olsin. Bo'ldi. Kraskasi necha foizida? Kraskasi bor aka ustida. Mana shu kapotda bor, biz shugani bo'lganmiz. Kapot ko'rinibdi, ichiga o'tmagan mana. Ichiga o'tmagan. Tashqarida endi ko'ryapsiz, konkret turibdi. Bo'ldi. Tomam konkret turibdi. 97-yil. Shunga qilingan. Achib ketgan qo'llar yangi. Motor nolovoy. Bo'ldi aka. Akkumulyator holati. Akkumulyator ham yo'q hozir. Mashina benzinda? Benzinda. Benzinda. Bo'ldi. 100iga 5 litrga bormaydi. Obunachilar so'rashgan edi. Bo'laveradi. Xo'p, lilolim polik chekollar qilingan. Ha. Bo'laveradi. Bitta abarotimiz bor. Choklari. Aylantirib turmasak bo'lmaydi. Oppa. Xo'p, 350 2000 yurgan. Holati mana ko'rib turibsizlar, tarpedalari. Stogalari mana.
Aşpkalar koyuluyor. Zapaskalar geçe. İyi benzinem var ekan. 2 litreliydi. Xozonlari radno kiraskan mı bu? Yok, radno yaxshi. Butun ha undan xolasa. Zapaska turibdi. Chaltiga yo'q. Narxi nech bo'l endi buni? Narxini 2000 dan ozgina tushiradi. 2000 dan ozgina tushib beriladi. Shular hammasi o'zi zo'r aka. O'rtaga yo'q, tezroq. Xo'p, variantga bo'lib berishga? Yo'q aka. Faqat naqdga. Naqdga, bankga qilib beraveramiz aka. Ha, 1 ming puli borga bank. Bank qilib beraveradi. O'g'an qilib beraveradi. Yugurga birga yugurib. Bo'ldi. Dokumentlari behijolat, telefon raqam? Telefon raqam 91 lik. 91 lik. 698 82 82 32 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Yili nechi buni? 97-yil. 97-yilda ishlab chiqarilgan mana shu yerda ikkita bor ekan, oq, bunisi. Bunisi nechi yili? 96-yil. Bunisini kraskalari qanaqa? Tomdan pastida yuzida bor ekan, ichiga o'tmagan. Motorlari yaxshimi? Davolari? Bo'ldi. Tomning yon boshidan ko'rinishlari, balonlari yangi ekan. Radno ichiga sepilmagan. Ichi radno. Ichi radno, metiga kraska kiymagan. Germetiki o'ziniki. Zavodskoy. Zavodskoy. Motori qanaqa? Motori tiniq, motori qilinmagan. Qilinmagan. Ha, qo'yilgan. Bu chiqimi yo'q. Balonlar yangi qo'yilgan. Karobka nechtali? Xo'p, kalonka magnitofonlar bor. Eshik holati mana. Xo'p, lilo'lim pulik chexullar qilingan. Ko'rib turibsizlar, karobka 5 talik. 700 ming yurgan. Xo'p, ichlar yaxshi. Xo'p, eshik holati, mana ichlari chexollilar o'lim qilingan. Patologlariga chashibga qilingan. Bagajni bir ko'rsatib qo'yalik. Bagajini ha, bir ko'rsatib qo'y aka. Ochildi. Pioner kalonka va magnitofonlar yangi ekan aka. Yangi. Bo'ldi. Ichlari aka radno ichiga sepilmagan, udari yo'q mashinani. Aka, bu tirichlikmi u sizlarga? Tirichlik. Ha, tirichlikda. Mashina tayyor ekan-da minilgani, hamma yo'q qilingan ekan. O'zimiz ustamiz. Uzilar tayyorlangan. O'zimiz tuzib motor adov qilamiz. Xo'p. Gap yo'q. İki min kami var. İki min kami var iken geliştirip verildi. İyi, variant ki çıkmaydı mı? Fakat nakit ki. Hop, telefon rakamınız münge? 91 lik. 201. 81 90 2 rakamlarga telefon qila olasizlar. 2000 kami bor ekan. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Ey, bunisi bor oq rangda. 96 ha bu. 96-yil oq rangda mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Holati yaxshi buni ham balonlari yangi pashti. Aka, kraskasi qanaqa buni? Kraska bo'lgan. Kraska buni aytmaydida bo'l xolos. Strash nima? Ishigini yuzida, kirillosida, narkirillosida aytmaydida. Ichiga o'tmagan. Yo'q, yo'q, mana buning ham germetikalari radno uzuniki. Motori yaxshidir. Adamlari, qaralarigacha yangi. O'zingiz ustamisiz aka? Gap. Taylari oldar qasi, taylari chirilmagan. Butun undan xolasa, bunda karobka nechtalik? 5 tan bu. Xo'p, ishi holati lilo'ning puli chexollar qilingan. Akamiz o'zi usta, chiroyli qilib chiqargan tikovlarni. Xo'p, 181 ming. Ko'rsatyapti tablo, ishlamaydi shekilli. Magnitofonlari bor.
Olatı yaxşı. Aka bunisi nech pul? Qaysi? Bunisi 2200 ajida tushib beramiz bunisi. Telefon raqami shu raqam 2200 dan tushib beringlar. I bermaganingiz bo'lgandir naqdga. Ha, 1850 ga berganmiz. Qo'shilsa ketadimi? Telefon raqami shu raqam. O'sha raqam. Bo'ldi. Generalni davrimiz beriladi. Telefon ham berilmaydi. 2 oyni afarmenaga sotiladi. Ha, 2 oy ham nomiga o'tkazib olar. O'zimizda genna turibdi 2 oy. Bo'ldi akam, xo'p, bozoringizni bersin. Bo'ldi, xo'p, kechasi 12 da telefon qilish yo'q. Ha. Akizdan kelgan u.